Do'stlar, hammaga salom. Bugun sizlar bilan shikachok videoni yapaman. Ya. Mana, do'stlar, videoni ham yo'q qoldi. Kanalimga tezroq. Короче, bitta bo'lsa ham, 10 ta bo'lsa ham erishaylik. Obunachilar, like, obuna bosib qo'yinglar. Please subscribe. Uzra. Xato gapirib oldim. Sal tomog'im og'riyotgandi. Bu judayam muhim. Давай, bugun mod обзор qilamiz. Modimizlar qilib yotdi. 13-qishloq birinchi modimiz. Keyin notebook, kompyuter, Lamborghini, Afteri, Techinkis, Weapon, Собакис, nima degan, ay, bir bilan mashina, kostyum modi, konter, har xil buyumlar, Digomen Adonis, Новой, Ратуша, Paka degan mod, Blast Plus degan mod, keyin Argens Business Class degan gelik modlari, keyin Большой, это компота, keyin mod, это жители. Mana, do'stlar, endi videoga qani, let's go. Obunachilar, va nihoyat mana Steve Max odam ko'rinib turibdi ko'zlaringizga. Mana, do'stlar, rang-barang belis eshiklardan почти hammasi. Qani, bu yerda emas eshik. Mana, har xil instrument modlari, qarang, четкий modlar. Albatta kanalimga obuna bo'ling, videoga like bosing, bu judayam muhim. Mana sizlarga mod обзор qilayotganlarim. Bular kostyum, mana TNT va Kompotni mashinasi. Mana Kompot rangida mashina, obunachilar. Va sizlarga bitta narsa ko'rsatib o'taman. Albatta bu sehr. Hozir kela qol, kela qol. Ana, sehrni ko'rdinglarmi? So'ng o'chirib yuboramiz. Endi hozir o'zimga qaytib keladi. Mana, ishonmasangiz, uzoqqa ham o'chirib yuboraman даже. Mana, uzoqqa ham o'chirib yuboraman. Hozir qaytib kelaman. Kela qol, kela qol. Abrakadabra, kela qol. Oppa. Oldim. Albatta bu meni avval ham sehrim bo'lgan. Shu sehrimdan foydalanyapman. Obunachilar, mana kompot rangida. Ya'ni videodagi ishlatayotgan modlarimdan biri. Albatta furniture modini ham qo'shishimni istasanglar, like, obuna bosib qo'yinglar. Mana hattoki yuradi. Faqat sal boshim chiqib qoladi. Hozir ko'rsataman. Yo, bro, nima gap? Opa. Qidirib qilmas ekan lekin. Voy voy. Mana uni yedi. Вообще tez, Lamborghini bo'lgandan keyin tez yuradi. Albatta bu Ferrari Dayton qanaqa. Mana, obunachilar, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. O, sehr, sehr, sehr. Endi buni yo'q yuboramiz. Endi bizga bu kerak emas. Oppa, oppa, ketdi. Buni o'chirib yuboramiz, keyin olib kelamiz. Abrakadabra, kela qol, kela qol, kela qol, abrakadabra, kela qol. Oppa. Ilib oldim. Endi esa kompotni shaxtachi narsalariga va kompyuter, plastik. Hozir, hozir, hozir. Bu nima ekan? Buni men tushunmayman. Mana bu kompotning bloki. Bu esa kompotga o'xshagan narsa. Bu esa narsalar, короче, bilmayman. Bu plita bo'lsa kerak, bilmayman. Mana pistolet. Albatta kanalimga obuna bo'l. Bo'lmas ekan. Albatta kanalimga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Sizlar bilan yana kachok o'zi bo'lmoqda. Noutbukimizni ham ko'rsatamiz. Albatta strimimni ko'ringlar. Bizga kostyum. Любой bitta kostyum kiyib ko'ramiz. Oltin rangdan. Buniki emas, buniki emas. Mana noutbuk. Noutbuk. Endi qiyshiq ekan. Hozir bu mening noutbuk, videolarda ishlatayotgan. Buni kiyilmayapti, kelyapti, keldi, keldi. Mana obunachilar, qanday качок manmi? Endi tejinkus, yana qurollar menda unchalik ishlamaydi. Kompotni bosh kiyimlarini ko'rsatmabman-ku. Qani, boshladi, короче, layk, obuna bosib qo'yinglar. Let's go bo'ladi endi. Mana bularni kiyamiz. Albatta, kompotda kofelar bor, olmalar bor. Uni albatta Telegram kanalimda bo'ladi. Albatta, o'qinglar. Obunachilar, xayrli avvalo. Mana u, mana bu, mana bu nimadir, mana bu nimadir, mana nimadir. Ham kompotdan har xil qilich, pistolet, qilichlar, mana. Bular hammasi kompotni rangida. Aldaydi deb o'ylasangiz, man kompotni qilichi, lekin kompotni rangida emas. Taki bu buzadi. Bu o'rin beradi. Mana almasam bor. Ko'z yoritib beradi. Endi bu temir. Kompotda temiriyam bor. Albatta, kanalimga obuna bo'lib, videoga layk bosib qo'yinglar. Sizlar bilan yana o'sha качок bek bo'lmoqda. Endi oxirgi modlarimizdan biri qoldi. Mana Lamborghini, bularni обзор qilmabman. Shular qoldi xolos. Mana bu Lamborghini Beni. Bu almazli mashina. Bu ichi ko'rinmaydigan Cybertruck mashinasi. Albatta, sizlarni ichi ko'rinib qolishi mumkin. Albatta, bu haqiqasida meniki haqiqiy emas. Kanalim kim aytdi shuni? Yoruma hammasini. Endi birozdan keyin yangi video chiqadi. Shuni ham albatta ko'ring. Yetil uydan haydaldi degan video. No pro videoni qo'llamanglar. Kanalimga obuna bo'linglar, tezroq 1000 ta bo'lishimiz kerak. Hozir videoni yoqib yuboraman. Do'stlar, albatta uzr. Qani, video bugun boshlanyapti. Obunachilar, xayrlashish vaqtimiz ham bo'lib qoldi. Hozir. Xayr do'stlar, bugun sizlar bilan yana o'sha качок o'zi bo'ldi. Xayr, salomat bo'linglar. Sizlar bilan качок o'zi.